Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Instagram obunachilari. Mana bugun biz Sanjar akamizni xonadonida chorva fermalariga kelganmiz. Bu yerda bu Greenford ham bor, Simmental ham bor, Mickey Mouse bor. Hammasidan bor ekan bu yerda. Hammasiga ukollarni qilib berdik hozir. Bu yerda jigar qurt, vitamin ukollarni qildik. Xudo xohlasa, hammasi zo'r. Bu yerda Mickey Mouse, qarang. Ukollarimiz vitamin, bitkana, intermektin hammasidan qilib oldik. Xudo xohlasa, sifatlari zo'r. Kimga kerak bo'lsa, shunday xizmatlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Anguslarni qarang. Mana bo'lsa ukollarni qilib oldi, hammasi ukollarni oldi bular. Mana pandayi bu. Zo'r semiribdi.